darsda ali roziyallohu anhuning shahid bo'lish hissalarini yakunladik shunda o'g'illari hasan husayn roziyallohu anhular va muhammad ibn al hanafiya va boshqalarga nasihat qilganlar vafot etishliklarida shu nasihatlariga yetib keldik aytadilarki so'ngra ali roziyallohu anhu hasan husaynni chaqirdilar ularga aytdilar men sizlarga alloh azu vajallarga taqvo qilishinglarni vasiyat qilaman dunyoni istamanglar dedilar agar sizlarni istab kelsa ham ya'ni endi mendan keyin qolib sizlar ham shu xalifalikka talashib urush janjal qilmanglar deganlarda sizlarni orqanglardan quvsa ham dunyo yana bir ikkita mana haligi shovvoz muxlislar kelib yo sizlar xalifa bo'lishinglar kerak sizlar haqlisizlar deb shunaqangi sizlarni quvib yursa ham qochinglar deganlarda dunyodan ana shu nasihatlar <laughs> albatta ta'sir qilganda hasan roziyallohu anhuga shuning uchun ham hozir keladi mana u kishi qochganlar xalifalikdan bosh tortganlar yani va sizlar hech qachon sizlardan olib qo'yingan narsaga yig'lamanglar ya'ni bir musibat kelib olloh bir ne'matni olib qo'ysa xafa bo'lma unga chunki gohida o'sha musibat rahmat bo'ladi doim biz aytamizku tasavvur qiling masalan bir samolyotga chiqolmay qoldiz qo'rqib qoldiniz belingiz kuydi shunday osmonga chiqqandan keyin samolyot qarasangiz portlab ketdi e, alhamdulillah debuborasizmi chiqmaganingizga portlaganiga emas to'g'ri lekin chiqmaganingizga alhamdulillah de shunga o'xshash inson bir narsadan mahrum bo'lsa hech qachon unga siqilmasligi kerak o'sha ne'mat ehtimol mahrum bo'lganiz ehtimol bo'lganda yomon bo'lardi alloh gohida bir odamlarga dunyo bermaydi nima uchun chunki bo'lsa yomon bo'ladi olib qo'ygani bir rahmat bo'ladi gohida shuning uchun ham aytyaptilar mana hech qachon sizlardan olib qo'yilngan narsaga yig'lamanglar degan va haqni aytinglar qayerda bo'lsanglar ham va yetimga rahmdil bo'linglar va zoyi bo'lgan odamga yordam bo'linglar yordamchi bo'linglar ya'ni haligi chivaqosiz qolgan bir kambag'al bechoraga yordamchi bo'linglar va vasnaa lil ukhra va boshqasiga sanoat qilib beringlar ya'ni bir mana kasbi yo'q odamga kasbkor qilib yani, beringlar deganida bu va zolimga qarshi bo'linglar mazlumga yordamchi bo'linglar ollohning kitobidagi narsalarga amal qilinglar alloh yo'lida sizlarning malomatchini malomati tutmasin deganlar alloh yo'lida sizlarni malomatchining malomati tutmasdan Allohning kitobidagi kabi amal qilinglar dedilar so'ngra muhammadul akbar ya'ni muhammad ibn al hanafiyga qaradilar muhammadul akbar deilgani uni ali radhiyallohu anhuni o'g'illari ichida muhammadlar ko'p bo'lganda shuning uchun buni katta muhammad deb nomlangan muhammad ibn al hanafiya deyiladi hanafiya degani deyil ali radhiyallohu anhuni banu hanifa qabilasidan bo'lgan bir cho'risi deyiladi yoki ayoli o'shandan bo'lgan bu kishi xullas muhammad ibnal hanafiya ali roziyallohu anhuni o'g'li shuning uchun uni hasan husaynlardan ajratish uchun ibn al hanafiya deyiladi ibn al ali emas xullas shu muhammad ibn hanafiyga qarab aytdilarki sen ham men akalaringga qilgan nasihatimni yodladingmi dedilar dedi. u ha dedi aslida ali roziyallohu anhuni zurriyotlari mana shu uchta işte bolalardan tarqagan asosan hasan husayn muhammad ibl hanafiya boshqa farzandlari ko'plari o'zidan zurriyod qoldirmagan ali roziyallohu anhu ko'plari shahid bo'lib ketgan karbalo jangida o'tamiz hali ularni inshaalloh ko'p ali roziyallohu anhuni bolalari shahid bo'lib ketgan husayn roziyallohu anhu bilan ali roziyallohu anhu aytdilarki muhammad ibn hanfiyaga sen akalaringga qilgan nasihatimni yodladingmi dedilar men senga ham xuddi shuni mislin nasihat qilaman va yana senga qo'shimcha nasihatim akalaringni hurmat qil deganlar chunki ularning haqqi katta seni ustingda katta sendan deganlarda yani sharaflik rasulullohni nabiralari va sen ularning amri bilan ziynatlan ya'ni ularni buyrug'ini bosh ustiga deb bajar demoqchilar va ularning amrisiz o'zingcha bir ish qaror qabul qilma hasan husaynsiz deganlar so'ngra hasanga yani va husayinga aytdilar men sizlarga ham nasihat qilaman bunga yaxshi qaranglar deganlar ya'ni onamiz boshqa deb ajratib qo'ymanglar uni deganlarda ukalaring bu sizlarni yaxshi qaranglar sizlarni bu deganlar otalaringni bolasi nima bo'lganda ham deganlar va bildinglar otalaring uni yaxshi ko'radi deganlar yani rostdan yaxshi ko'rganlar ali ham va hasanga aytganlar men senga xos yana nasihat qilaman ey bolam ollohga taqvo qil namozni vaqtida qoyim qil zakotni o'rniga ado qil tahoratni yaxshila chunki tahoratsiz namoz yo'q dedilar va gunohlarni kechirishlikni men senga vasiyat qilaman gunohlarni kechirishlik degani seni haqqingga qilingan gunohlar zulmlarni kechir odamlarga haligi faqat intiqom ruhida yashovchi bo'lma deganlarda kechirishni o'rgan alamingni yutishni o'rgan deganlar siylay rahmni o'rgan johilga halimlik qilishni o'rgan johil bilan teng bo'lib u bilan urushib nima farqi bo'ladi odamni unda johilga halimlikni o'rgan dinda fini o'rgan dedilar ishlarda sobitlikni o'rgan ya'ni bir narsani eshitib qolib gapirib gapiriboravermay tarqatib yuboravermay aniqlashtirib gapirish aniqlashtirib bajarishni o'rgan qur'onni doim takrorlab yur mana bunga juda ko'p ahamiyat qilganlar mana u zamonlarda mushaflar ham hozirgidek bir kichkinagina kichkinagina mushaflar bo'lmasdi hasan roziyallohu anhuni katta bir mushafi bo'lar ekan har kecha kaf surasini o'qimasdan uxlamas ekan hasan roziyallohu anhu to'rtta xotini bo'lgan u kishini deyilgan hech qachon to'rttadan kam yurmagan xotini to'rtta xotininikiga doim ko'tarib yurar ana shu muzhafini katta mushafni qaysi xotininikiga borsa o'shani yelkasiga ortib olib ko'tarib ketar ekan o'sha xotininikida o'sha mushafdan kaf surasini o'qimasdan uxlamagan ekan ya'ni bu nasihatlarga amal qilganlar demoqchimanda juda qur'onga bog'liq odam bo'lganlar shuning uchun ham aytyaptilar qur'onni doim ko'zdan kechirib yurgin va qo'shnilarga yaxshi bo'lgin amr ma'ruf qilgin nahiy munkar qilgin deganlar va fahshlardan chetlan endi faxshlardan shu darajada chetlanganki u kishini og'zidan faxsh so'z chiqqanini topisha olmagan tarixda hech kim bo'lsa hasan roziyallohu anhu hattoki ba'zilar u kishini haligi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni nabirasi deb endi faxrlanganlarku o'zlarini u kishi faxrlanmasalar ham odamlar u kishini shunaqa deb ko'tar ko'tar qilib hurmat qilishgan shunda bir odam kelib u kishiga aytgan ekan deyiladida siz bir hachirga o'xshaysiz siz degan haqoratni qarang siz hachirga o'xshaysiz degan nega desa hachr shunaqa otam ot otam debman ya'ni onam ot deb faxrlanib yuradi holbuki dadasi eshak degan buni o'sha umaviylardan ba'zilari aytgan deyiladi ya'ni mana narigi tomon moiy roziahuanhu tomon odamlardan biri ali rozialohu anhuni yomon ko'rganku ular o'shalar ba'zilari aytgan bu gapni deyilganda siz hachirga o'xshaysiz şey degan hachir shunaqa qilib faxrlanib yotadi qachon bo'lsa meni onam ot bo'lgan deb holbuki otasi eshak bo'ladi rostdan hachirda shunaqada otasi eshak bo'ladi hachirda onasi ot bo'ladi ayol otni ustiga erkak eshakni qo'yishadida undan hachir tug'iladi keyin hachir faxrlanamish deyiladida shunaqa qilib meni onam ot bo'lgan deb dadasiga qarasangiz eshak aslida bu shaytoncha fikrlarni qarang subhanalloh odamlarni tilidan shayton qanaqa chiqaradi hasan roziyallohu anhuni ana shunaqa haqorat qilgan bir odam keldi qanaqa odam nafsoniyatiga tegadi bu siz hachirsiz onam ot deb faxrlanasiz deyapti ya'ni onam rasulullohni qizi deb faxrlanasiz deganda holbuki dadangiz eshak demoqchi bo'lyapti ali roziyallohu anhuni ya'ni endi qanaqa jahli chiqib ketadi odamni sen meni otamni haqorat qilyapsanmi onamni haqorat qilyapsanmi deb ana shu johiliyat odatida birdan o'zicha mardligi tutib ketib ey nima deyapsan meni dadamga mana onamga nima demoqchisan deb o'zicha birl odam men nimasini ko'rsatishligi o'zini reaksiyasini ko'rsatishligi u maqtov emas hech qachon u johillik u shunday degan bilan shunday bo'lib qoladimi masalan hasan rodyalloh hech qachon unday bo'lmaydi shunda aytgan ekanlar <laughs> demoqchimanda xullas o'sha mana hozir <laughs> halimlikni o'rgan <laughs> dedilarku faxsh so'zlardan gaplardan chetlandilar <laughs> o'shanda ham so'kmaganda haliginga qarab aytgan ekanlar agar rost aytayotgan bo'lsang jazakalloh jazakaalloha degan ekan agar yolg'on aytayotgan bo'lsang men so'kishimdanda yaxshiroq jazoni olloh senga beradi degan va'dalashilgan joyimiz qiyomat deganlar kimni otasi eshak bo'lgan onasi ot bo'lgan o'shanda ko'ramiz deganlarda umuman u kishini og'zidan bir haqorat gap chiqarib bo'lmagan deyiladi odamlar shuning uchun hasan roziyallohu anhuni shunday ko'rsa ko'rgandan bilar ekan bu odam payg'ambarni avlodidir ekan ko'rgandan ya'ni u kishini o'zini tutishidan va gaplaridan hikmatli odam bo'lganlar juda yam o'zlari ham juda rasulullohga o'xshaganlar o'sha qo'sam ibn abbos rasulullohga o'xshagan deyilsa u rasulullohni zurriyoti emas u kishi amakilarini o'g'li lekin rasulullohni zurriyotlaridan eng rasulullohga o'xshagani hasan roziyallohu anhu deyilgan va ba'zilar aytganki hasanni roziyallohu anhuni yuzlaridan tortib nimalarigacha shu kindiklarigacha deyilgan rasulullohga ki o'xshardi deyilgan ya'ni masalan yelkalari boshlarini shakli qosh ko'zlari lekin kindiklaridan pasti rasulullohga ki o'xshamasdi degan oyoqlari masalan yani. rasulullohnikiga o'xshamasdi deyishgan husaynniki bo'lsa aksi bo'lgan degan ya'ni boshidan to shu kindiklarigacha rasulullohga ki o'xshamasdiyu lekin oyoqlari rasulullohni oyoqlaridagidey de deyilgan igaralari rasulullohdan jasadlari yarim yarmi olinganda ya'ni xulq jihatdan ham lekin xilqat jihatdan ham eng ko'p rasulullohga o'xshaydigani hasan roziyallohu anhu bo'lganlar bo'lganlaso'ngra ali roziyallohu anhu tinimsiz ollohni zikr qildilar oxiri shunday qilib roziyallohu an vafot etdilar shunda u kishini farzandlari hasan husayn va ularning ukalari va ularning akasini o'g'li ya'ni anuni akasini o'g'li abdulloh jafar jiyanlarda jiyanlari shular yuvdilar u kishini va uch kiyimga kafanladilar ko'ylak yo'q edi kafanlarni ichida uchta quruq to'rt burchak matoh ya'ni va hasan roziyallohu anhuanhuga yetti takbir aytib janoza o'qidilar yettita takbir mana qarang buni aytdik biz mana mojani sharhida o'tdik adashmasam joiz aslida to'g'ri buni odamlarga endi fitna chiqarib tushunmagan odamlarni ichida qilinmagan yaxshi lekin aslida joiz yettita takbir bilan janoza o'qishlik ham har bir takbirni orasida duolar qilinadi yani xullas shundan keyin ali roziallohu anhuni o'sha yerda kufada dorul imoro deyiladi ya'ni o'sha davlat boshqariladigan hovli o'sha yerga ko'mganlar yashirib ko'mganlar deyilgan qabrlarini hech kimsaga bildirmaganlar ba'zilar aytgan ok, u kishini qabrlarini jasadlarini e, olib ketilayotgan paytda madinaga jasadlari yo'qolib qolgan deyilgan olloh biladi qayerdaligini ba'zilar <laughs> aytgan kufada degan lekin kufada bo'lganda ham qayerdaligi qabrlari noma'lum u kishini nega unday qilib ko'mishgan noma'lum qilib hovorijlar ok, u kishini kavlab tashlab musliq qilishdan qo'rqishgan deyilgan shu darajada ahmoqda bular qarang jasadlarini kavlab tashlab ok, u kishini quloq burunlarini kesib musla qilishdan qo'rqishganda shuning uchun qabrlarini hech kimsaga aytmay ko'mishgan lekin bunda ollohni bir hikmati bor edi o'sha havorijlarni shunaqa qilib qo'ygan edi ham allohni hikmati bor chunki mana bugungi kundagi shiya degan toifa kaba qilib olardi agar hozir ali Razan, hın, qabri turgan bo'lganda noaniq qabrlarda borib o'shaar tavof qilib yotadi hozir ular shiyalar agar aniq turgan bo'lganda edi masalan abu bakr umarni qabrlaridek usmonni qabrlaridek aniq turgan bo'lganda ular kaba qilib olardi aniq ali roziyallohu qabrini shu uchun ham olloh bir taqdir qilganki o'sha havorijlar orqalikmi kim orqali bo'lsa ham hasan husayn roziyallohu anhularni bir ko'ngliga xavotir solib olloh roziyallohu anhuni qabrlarini noaniq qilib ko'mishgan mana shundan bilasizki kimdir tarixda axlatxonaga ketish uchun xizmat qilib qoladi qarang boshqa odamlar tarixda bir tilla suv bilan yozilish uchun havorijlarni qilgan ishini aytyapmanda olloh ularni shunaqa qilib alini qabrini kovlab roziyallohu anhu jasadini musla qiladigan darajada ahmoq qilib qo'ygan olloh ularni nima uchun shiyalar ali roz anhuni go'riga sig'inmasin qabrini topib olib ana yani shuni havorijlar tarix axlatxonasiga ketishligi ki uchun olloh ularni shunaqangi xizmatkor qilib qo'yadi boshqa toifalar ham endi misol uchun aytayapman buni men ba'zi odamlar shunaqa tarixda haligi bir boshqa odamni foydasiga xizmat qilish uchun dunyoga keladi o'zi esa ahmoqlarcha tarixda qolib ketadi va ali roziyallohu anhu xilofotda to'rt yilu olti oy turdilar va bir necha kunlar yani besh yil ham to'lmadida va olloh u kunlarda ummatga juda ham zarar kosasidan olloh ularga sug'ordi ummatni ya'ni aytmoqchilarki ummat ham qiyinchiliklarda to'rt yil yoki 5 yil mana shu ummat hech kun ko'rmadi tinimsiz ixtilof bo'ldi aa qancha ixtilof bo'ldi chunki hikmati shu ediki bu narsani ya'ni Alloh ummatni shunaqangi qilib qo'yganligini ummat xursandlikda qanday qilish va qiyin vaqtda qanday qilish yoki birodar vaqtda qanday boshqarish yoki ixtilof paytda qanday boshqarishlikni ummat ikkalasini ham ta'mini totib ko'rish kerak edi deyaptilar ya'ni ikkalasini ham ummat sahobalar siyratida ko'rish kerak edi ana shu uchun olloh shuni taqdir qilgan endi keyib olib bu narsani ey shunday bo'lmasa yaxshi edi deyilmaydi mo'minga bir narsa bo'lsa doim aytamiz biz qarang shu bo'lgani yaxshi uni hech qachon keyib olib shunday bo'lmasa edi demang biz xohlamasak ham lekin u yaxshilik shunda olloh sahobalarga bizdan mehribonroq endi olloh shuni taqdir qilgani shunga qaramay yaxshilik degani mana shu nima uchun ummat qiyomatgacha dars olsin mana aytganlaridek omon omon zamonda qanday boshqariladi ummat mana abu bakr umarni zamoniga qarang shunda bilasiz qanday boshqarilishligini omon omon zamonda fitna zamonda qanday boshqarilishi kerak ummat usmon va ali roziyallohu anhuni zamoniga qarang ana shunda bilasiz fitna zamonida ummat qanaqa qilib yo'l tutish kerakligni dars bu xullas birodarlik zamonida ittifoq zamonida qanday boshqarilishi kerak ummat nima qilish kerak odamlar mana abu bakr umari zamoniga qarang ixtilof zamonida hamma bir birini yomon ko'rgan fitna firqa zamonida qanday boshqarish kerak mana usmon ali roziyallohu anusiyratlariga qarang topasiz bu bizga bir namuna bo'lib ular qurbon bo'lib bergan ya'ni sahobalar shunda ummat ana shunda o'zini nafsiga alloh unga tavfiq berganicha oladi shulardan ya'ni ibrat oladi demoqchi shu narsalarni qaytarmaslikka harakat qiladi shu ssenariyni yana takrorlamaslikka harakat qiladi dars bo'ladi bu o'zini bosishni işte, fitna qilmaslikni o'rganadi odam va olloh subhana taolo ummati muhammadga mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida ham jazolar berib va ummatni ogohlantirib ba'zi ishlariga shu ishlardan qaytishlikdan olloh ogohlantirardiku deyaptilar shu ishlarga qaytishlikdan ya'ni masalan uhud g'azotidagi mag'lubiyatni qarang olloh nima uchun taqdir qildi asli bir uyatdek narsaku bu payg'ambar kofirlar bilan jangda mag'lub bo'ldi degan narsa to'g'rimi bunday aytsa siz o'ylaysizki bu kofirlar juda xursand bo'lib ketadiku endi nimaga shunday bo'ldi u hudda olloh kofirlarni foydasiga bir jangni yakunladi musulmonlar Mü zarar ko'rdi ular o'zi xursand bo'lib ketdiku payg'ambar bo'lsa mag'lub bo'larmidi deb lekin nimaga shunday qildi olloh o'sha yerda sahobalar xato qildi to'g'ri o'sha xato qilganligini ham nega olloh taqdir qildi yani ana shu uchunda dars de, uchun mana xato qilsa nima bo'ladi misol uchun aytamanda bu narsani tushunishligimiz uchun hozir bir moshina ishlab chiqarishda xohlagan bir fir firmangizni qarasangiz shirkatni moshinani ishlab chiqargandan keyin haligini moshinani katta zarb bilan nimaga bir betonga urib sinovdan o'tkazadi shu yangi moshina qarasangiz qimmat moshina shunday uradi betonga haligi qarasangiz qog'ozdek g'ijimlanib ketadi moshina tashqarida turgan bir kambag'al becshora shuni g'ijimlamay menga bersang bo'lmaydimi deganday qiladi hozir nima kerak endi shunday shunday yangi moshina nechi yuz ming dollar turadi g'ijimlab tashlayapti qarang mana shunaqa deysizmi siz bunday desangiz u ishlab chiqarayotgan odamlar kuladi sizni bunaqangi sodda fikrizga chunki ertaga mana shu moshina bundanda ko'p foyda keltirish uchun u mana shunaqangi tajribadan sinovdan o'tgan bo'lishi kerakda u g'ijimlanib bir ikkita g'ijimlangan zarar deyilmaydi bu foyda deyilinadi ummat ham mana shunaqa demoqchiman sahobalar zamonidami ummat bir g'ijimlansa ulardan keyinmi bu hech zarar demaydi buni hech kim bu foyda bu tajriba bu ummatga sinov qiyomatga qadar ummatga bir minhoj bu ya'ni yo'llanma qani nima qiladi ana shunaqa paytda ummat olloh ko'rsatib bergan ana uhud jangida deyaptilar mag'lubiyat bilan olloh jazoladi ummatni nega musulmonlar chunki muvaffaqiyatsizlikka uchradilar tortishdilar rasululloh raululloh alayhi vasallamga osib bo'ldilar ana yani shuni endi osiyb bo'lsa qanday bo'lishini ko'rsatib qo'yish kerak ediyu amaliy sur'atda ana ko'rsatib qo'ydi olloh yani hech kim kelib olib meni olloh unday de qilmaydi demasligi uchun payg'ambar o'tirgan jamoatni ham olloh kerak bo'lsa yani mag'lub qilgan yani ana shuni ko'rsatishni istardi olloh meni undaq qilmaydi deb o'zing o'zing mahliyo bo'lma olloh ayamaydi hech kim sani musulmonlar undan keyin mana shu narsaga shunaqangi uch narsadan birontasiga qaytishmadi ya'ni tortishuv talashuv degan narsalarga qaytishmadi demoqchida ya'ni chunki ular e, bilishdiki musulmonlar o'rganishdiki bu ollohdan ularni uzoqlashtiradi misol uchun buni bir tasdig'ini ibn abu vaqos roziyallohu anhu salmonil forsiy roziyallohu anhular bilan nima madoin shaharlarini fath qilishayotganda ba'zida musulmonlarni xatoliklariga noroziman deb qo'yardilarda bir buyruqni qilib keyin qo'rqib musulmonlarni kechi yubordim ey robbim deb qo'yardilar meni amrimga itoat qilmasa ham deb chunki o'ylardilarki uhud jangida rasulullohni amriga itoat qilinmagandan mag'lubiyat kelgandiyu xuddi shunga o'xshash oh, hozir yana men buyruq qilaversam o'zimcha odamlar meni amrimga itoat qilmasa noroziman deyaversam shuni deb ummatni boshiga uhuddagidek kun kelmasin deb ummatni kechirib qo'yardi yani shuni o'rgangandi dars de, olgandi or demoqchiman de mana yani shu narsalar keyin foyda bo'ldi sahobalar hayotida mana agar chunki bunaqa bo'lishsa nusrat uzoq bo'ladi ulardan ya'ni agar itoatsiz bo'lishsa ixtilofda bo'lishsa firqada bo'lishsa nusrat ketadi ummatdan shuni o'rgandi ular xuddi shunga o'xshash mana voqealarda ham deyaptilar ya'ni usmon roziyallohu anhudan keyin bo'lgan voqealar zamonidagi fitnalarda olloh shunda ba'zilarni qilgan ishlariga ummatni jazolashni istadi ular xalifaga yani usmon roziyallohu anhuga qilgan ishlarida o'zlari bayat bergandi holbuki unga itoat qilishga ahd berishgandi so'ngra bayatni buzishdi u kishini zulm yo'li bilan o'ldirishdi alloh shunig uchun ham mana shunday qattiq jazo bilan jazoladi ummatni o'shanda bir dars bo'lsin har xil narsani bahona qilib boshliqqa qarshi cqilvermaydi va ular o'rtasida adovatni olloh voqiy qilib qo'ydi keyin toki bunaqa narsaga qaytmasliklari uchun ummat kalimasini firqalamasliklari uchun ummat birdamligini sindirmasliklari uchun ana yani shu uchun olloh buni bir dars qilib ko'rsatib qo'ydi shuning uchun biz bu qissalarni o'rganar ekanmiz ey sahobalar shunda unday qilmabdida bunday qilmabdida deb o'rganmaymiz balki ha demak mana shunaqa vaziyatga tushib qolsak shunday qilmasligimiz kerak ekan deb o'rganamiz tushunyapsizmi farqni ba'zi odamlar o'rganadi hozir sahobalar siyratini e bekor qilgan ekanda shunda unday qilmabdida bunday qilmabdi deb uchun o'qilmaydi sahobalar sahobaaqissasi taqdir o'zgarmaydi ana shunga o'xshagan vaziyatga tushsak o'shanday qilmaylik deb o'rganiladi shunday qilmaylik deb o'rganiladi ya'ni masalan bu odam bunaqa qissalarni o'qigani bilan hayotda shunaqangi vaziyatga tushib qolganda esiga kelmaydi ko'pchilikni mana shu narsa bir guruh chiqadi mana shariat tadbiq qilaylik deydi xuddiki chiqib mana qotillarga shariat tadbiq qilaylik deganlaridek bir guruh chiqadi keyin hozir imkoni yo'q axir odamlar ko'tarmayapti deydi keyin bular bu ayblaydi sen deydi odamlardan qo'rqyapsan ollohdan emas deydi ana yani shunaqa narsalar xuddi shu ssenariy takrorlanishi degani shunda nima qilish kerak mana hozir siz qissani o'qiganda ko'rdingiz nima qilish kerakligini a haq bo'lgan ekanlar shuning uchun demak odamlar ko'taradigan vaziyatga qarab ish qilish bu narsa ollohdan qo'rqmang odamlardan qo'rqish deyilmaydi ekan qotil qotil deb bekorga musulmonlar o'lib ketishligi shariat tadbiq qilish deb ya'ni şun, çun, demek, qotillarga shariat tatbiq qilish jazo berish deb bekorga musulmonlar qirilib ketishligi shariat uni talab qilmaydi ekan o'rniga qarab qilar ekan talabni shariat mana shu narsalarni o'rganadi ummat bundan ya'ni shunday qilib ali roziyallohu anhu shahid bo'lganlaridan keyin ahli kufa hasan roziyallohu anhuga bayat berdilar ba birinchi bo'lib u kishiga bayat bergan kishi qays sa uboda bo'ladilar sahd uboda roziyallohu anhuning o'g'lilari u kishiga aytganlar hasanga qarab qo'lingizni bering sizga men ollohning kitobiga ko'ra rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatiga ko'ra va ummatni qonini halollaganlarga jang qilishlikka bayat beriy deganlar shunda hasan roziyallohu anhu ollohning kitobiga ko'ra va rasulining sunnatiga ko'ra deganlar faqat haligi davomiga rozi bo'lmaganlar mana qarang shundan o'zi u kishini halimligi ilmini bilasiz hozir jahl ustida haligi qos sa muboda musulmonlar qonini halollaganlarga jang qilishga bayat beramiz deyaptilarku ana shu şey, davomini aytmayaptilar hasan roziyallohu anhu bayatni olyaptilar ho'p deganlar bayatni olaman ollohni kitobiga ko'ra rasulu iga ko'ra lekin musulmonni qonini halollaganlarga jang qilishga degan joyiga javob bermaganlar nima endi halolladi deb faqat urushaverish kerak emas yana halollaydiku qachon haromlaydi unda urushaversangiz qachon tugaydi u allohning kitobi va rasulining sunnati har qanday shart ustida ular hakam deganlar va odamlar shunga ko'ra keyin hasan roziyallohu anhuga bayat be berishdi işte. aslida hasan roziyallohu anhu buni xohlamaganlar lekin odamlar bayat be beraman deganligi uchun keyin bunga rozi bo'lganlar va ali roziyallohu anhudan so'rashgan aslida sizga bir kor hol bo'lib qolsa nima qilaylik o'g'liz hasanga bayat be beraylikmi deyishganda de. shunda ali roziyallohu anhu men sizlarni buyurmayman ham qaytarmayman ham deganlar chunki ko'rdilar mana xalifalik talashib nima bo'ladi buyurmayman ham shu uchun qaytarmayman ham o'zinglar bilasizlar men sizlarni mana rasululloh tashlab ketgandek tashlab ketaman deganlar de rasululloh ummatni de, kim xalifa bo'lishligini tayin qilib ketmadilarku ishoralar e, qilib ketdilar ba'zi ishoralar lekin tayin qilib ketmadilar ana yani shunga o'xshab ali ham aytganlar men sizlarni rasululloh tashlab ketgandek tashlab ketaman qaysing xalifa bo'lasan mendan keyin qiziq yo'q menga deganlar buyurmayman ham qaytarmayman ham deganlar keyin hasan o'sha yerda şey lekin odamlar u kishini siz otangizdan keyin endi o'rinbosari bo'lishingiz kerak deb qoldi u kishiga bayat berganlar endi shundan olinadiki aslida mana otadan o'g'ilga qolishligi bayati joiz ekan hasan roziyallohu anhu anhuni o'g'li bu imperiya qilib olish emas ekan bu demak masalan bir xalifa bo'lsa bizda adolatli insoflik xalifa bo'lsa uni o'g'li ham ilmli adolatli insofli odam bo'lsa undan keyin bunga qolishligini zarari yo'q mana buni bitta dalili tarixdan sulaymon alayhissalom davuda degan olloh sulaymon davudga merosxo'r bo'ldi degan nimani meros olgan otasidan qolgan saltanatni meros oldilar podshohlikni payg'ambarlik chunki meros bilan kelmaydi merosdan maqsad bu yerda o'sha otasini o'rniga xalifa bo'ldilar u kishi olloh dovud alayhissalomga aytgandiku biz seni yer yuzida halifa qildik deb o'sha xalifalikni meros oldilar sulaymon alayhissalom demak mana shunga tana qilinmaydi otasi ketib endi o'g'li qoldi deb mana usmon rozya ahuga tana qilganlar ham shunga o'xshagan narsalardan tana qilgandi o'zini qarindoshlarini qo'yyapti voliylikka deb adolatlimi nima farqi bor o'g'li qildi otasi qildi begona odam qildi adolatsiz bo'lsa ekan unda e'tiroz bildirasiz buni aytayotganimni sababi ko'pchilik morai anhuni so'kadi nimaga u kishi deydi shunday sahoba bo'lib turib o'g'li yazidni xalifa qilib qoldirib ketgan o'zidan keyin deydi axir bu narsa endi shariatda bormi u kishi shuni bilmaganmi deydi o'g'lini xalifa qilib ketishlikni kim bunday qilibdi deydi abu bakr unday qilganmi umar unday qilganmi deydi aslida buni nima yomon joyi bor ekan mana xo'p u yazid keyinchalik fosiq bo'lib ketgan bo'lsa uni qayerdan bilsinlar moioz o'g'li yazid fosiq bo'lib ketishligini u kishi o'g'lini boshqar oladi deb o'ylaganlarda shuning uchun o'g'illariga qoldirib ketganlar lekin endi dan keyin fosiq bo'lib ketdi u yazid u kishini aybi emas bu xullas inson podshohlikni o'zidan keyin bolasiga qoldirib ketishligi agar bolasi haqiqatdan kufu bo'lsa shunga loyiq bo'lsa bu hech qanday ta'naga o'rin bermaydi endi xullas mana kitobni yakunida hasan roziyallohu anhuni xilofatlari haqida bir qisqa bahs keltiryaptilar u kishini chunki xulofa beshinchisi deydi aksar ulamolar rasululloh sollallohu alayhi vasallam xilafa salasuna saauasana deganlar ummatimning xilofati o'ttiz yil deganlar boshqa bir rivoyatda ichlaringda nubuvat bo'ladi olloh xohlagancha keyin olloh o'zi xohlagan vaqtda ko'taradi deganlarishlaringni keyin xilofat bo'ladi minhoj sunnat asosida olloh keyin ko'taradigan vaqtda ko'taradi deganlar shuni ikkita rivoyatni jamlaganingizda chiqadi o'ttiz yil deganlar shuni keyin undan keyin deganlar keyin yopishqoq podshohlik bo'ladi deganlar ya'ni kursiga yopishib olinadigan haligi imperiya taxt ana shunaqa podshohlik bo'ladi kdegaa o'ttiz yildan keyin haqiqatdan rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bashoratlari to'la tasdig'ini topgan chunki mana qarang ali roziyallohu anhu to'rt yilu olti oy xalifa bo'ldilar to'rt yarim yil ya'ni to'rt yarim yil xalifa bo'ldilar qachon o'tirgandilar xalifalikka o'zi o'ttiz beshinchi yillar qich o'tiz beshinchi yilar o'tirgandi hop asululloh sallallohu alayhi asalam qachon vafot etganlar hijriy o'n birinchi yilda vafot etganlar hijriy o'n birinchi yil mana qarang ho'p ali roziyallohu anhu vafot etganlarida hijriy qirqinchi yillar edi qirq birinchi yilga o'tayotgan vaqtlar ya'ni o'ttiz yil roppa rosa to'lishligiga olti oy vaqt qolgan o'ttiz yil to'lishligiga rasululloh o'n birinchi hijriy yilda vafot etganlar robbi avvalda o'n birinchi hijriy yilda ali roziyallohu anhu qirq birinchi hijriy yilni boshlarida vafot etyaptilar robbiyyil avval oyi kelishligiga olti oy vaqt bo'lgan roppa rosa o'ttiz yil to'lishligiga ya'ni hasan roziyallohu an ali roziyallohu anhudan keyin xalifalikka o'tirganlarida otalarini o'rniga olti oy ummatni boshqarib xalifa bo'lib keyin mob tooanlar roppa rosa o'ttiz yil bo'lgan robiyil avval oyida qirq birinchi hijriy yilning robiyil avval oyida topshirib yuborganlar mana bu haqiqiy rasululloh sallalohu alayhi vasallami mo'jizalari bu menhoj asosidagi xilofot mendan keyin o'ttiz yil bo'ladi deganlar roppa rosa o'ttiz yil bo'ldi qachondan qachongacha hijriy o'n birinchi yildan rasulullohni vafotidan hijriy qirq birinchi yilgacha qadar robil avvaliga qadar ya'ni roppa rosa o'ttiz yil to'liq bo'ldi ana shundan ulamolar hasan roziyallohu anhuni xilofay ros beshinchisi deyishadi chunki rasululloh o'ttiz yil dedilarku o'ttiz yilni kim to'ldirdi hasan to'ldirdilar u kishi xilofa roshdinlarni beshinchisi deyiladi shuning uchun ham rasulullohni mo'jizalari tasdig'ini topdi shunday qilib mana shuning uchun ham endi xulofa roshinlarn beshinchisi tarzida hasan roziyallohu anhuni siyratiga kirishyaptilar mana u kishi hasan ibn ali ibn abu tolib yog'i nasabni bilamiz nasabi u yog'i rasulullohga bog'lanib ketadi bu katta fazilat ota tomondan ham ona tomondan ham rasulullohga bog'lanishliklari u kishi bog'langanda ham bir yetmishta ajdod naridan emas nimadan abdul muttolibdan o'zi bog'lanib ketadilarda ya'ni ikki tomondan ham ota tomondan ham ona tomondan ham va onalari fatima bin rasululloh sollallohu alayhi vasallam u kishi madina munovvarada tug'ildilar hijriy uchinchi yilda hijrat uchinchi yilida tug'ilganlar chunki o'zi mana badr jangidan keyin rasululloh nikohlab berdilarku qizlarini ali rozialloh anhuga shundan keyin mana oradan bir yil o'tib hasan h hijrat uchinchi yilida tug'ilganlar va rasululloh sollallohu alayhi vasallamga eng o'xshaydigan kishi edilar u kishi mana kishirasululloh u kishini va u kishini ukalari husaynni juda qattiq yaxshi ko'rardilar hattoki o'sha ibn ah nihoya kitobida keltirganlar endi qay darajada sahih nosahih hech qanday ajablanarlik narsa emas demoqchiman odam yaxshi ko'rsa shunday qiladi hatto rasululloh sollallohu alayhi vasallam hasan roziyallohu anhu chaqaloqligida u kishini bulbulchasini o'pardilar deganlar chaqaloqligida shu darajada yaxshi ko'rganlaridan masalan ko'rasizku ba'zi otalar onalar o'sha o'g'lini erkalatib bulbulchasidan o'pib yotadi ana shunaqa qilib rasululloh sallloh alayhi vasallam shu darajada yaxshi ko'ranlardan hasan roziyallohu anhu chaqaloqligida yosh bolaligida yani ana shunaqa qilib bulbulchasidan o'pardilar deganlar va yelkalarida ko'tarib yurardilar masalan bir odam ko'rib qolgan rasululloh sallallohu alayhi vasallam hasanni yelkalarida ko'tarib yurganini juda katta maqomga minibsan ey hasan degan yani, hasan esini tanigan yoshda bo'lganda endi u vaqtda juda sharafli joyga minibsan sen deb aytganda rasululoh sallallohu alayhivasallam minuvchi undanda de sharafli deganlar mana qarang katta fazilat bu hasan roziyallohu anhu yani, sen minganni sharaflik deyapsanku minilgan odamni ya'ni rasulullohni rasululloh unga qarab aytganlarki minuvchida minuvchida undan sharafli deganlar shu darajada bu hasan roziyallohu anhuga baho berganlar rasululloh ya'ni chunki o'zi bola yoshligidan bilinadi de deyiladiyu hasan roziyallohu anhu yoshligidan bilingan u kishi o'sha rasulullohga o'xshashi xilqat uh, kh jihatdan ham xulq jihatdan ham yoshligidan bilingan u kishi ya'ni hatto namoz o'qisalar mana sajda qilsalar rasulullohni yelkasiga minib olganlar rasululloh sajdadan turmas ekanlar yelkasidan o'zi tushmaguncha hasan ruku qilsalar ikkita oyog'ini o'rtasidan o'tib o'ynagan rasululloh oyog'ini ochib berardi ruku qilib turgan joylarida deyilgan hasan o'ynasin deb ya'ni shu darajada yaxshi ko'rganlarda endi bekorga yaxshi ko'rmaydilar rasululloh va bekorga alloh aynan shu kishini muhabbatini rasulullohga solmaydi yana ukasi husaynni ham yaxshi ko'rganlar to'g'ri lekin undan ko'ra hasanni ko'proq yaxshi ko'rganlar va aytganlar mana inni uhibbuhu fa va man yuhibbuhu aollohim men buni yaxshi ko'raman sen ham uni yaxshi ko'r va buni yaxshi ko'rganlarni ham yaxshi ko'r deganlar shuning uchun ham manamor rozi anui tarafdorlaridan ko'plari hasan roziyallohu anhuni alianuni deganlar mana shu hadisga binoan u xatar bu yaxshi emas hasan roziyallohu anhuhni yomon ko'rish chunki yomon ko'rganlar bor aytdiku yuqorida kel bu kishini siz hajhirga o'xshaysiz deb so'kkanlar bu posiqligidan alomat ularni kim shuni yaxshi ko'rsa sen ham uni yaxshi ko'r deb duo qilganlar rasululloh va mana imom buxoriy sahihida yana keladi rasululloh bashorat bergan bo'lganlar mening bu bolam sayyid deganlar ya'ni sharafli boshliq shoyat olloh bu bilan ummatdan musulmonlardan ikkita buyuk toifani o'rtasini isloh qilsa deganlar bu bashorat tasdig'ini topdi ham mana hozir o'tamiz sh o'ttizinchi xilofotni o'ttizinchi yilida ya'ni hijriy qirq birinchi yilda muoiy roziyallohu anhuga shunday xilofatni topshirib topshiribyuborganlar bu oson narsa bo'lmagan bu xilofatni topshirib yuborish shuncha yil urushib yurgan odamlarga xo'p siz yaxshisiz deb yuborish oson narsa bo'lmagan bu lekin rasululloh sallallohu alayhi vasallam bashoratlariga binoan shunday topshirib yuborganlar shu bilan shu fitna tugab ketgan alhamdulillah bilan o'rtasida bo'lgan fitna nafaqat bu usmon roziyallohu anhuni xilofotlarini oxirgi oltinchi yilida boshlandiku o'zi fitna usmon roziyallohu anhuni xilofotidan buyog'i mana besh yil olti yil bo'lsa a xilofatidan yana besh yil o'n yil fitna to'xtamagan ummatni ichida o'n yil futuhatlar to'xtagan kofir yurtlarga hujumlar ana shuncha fitnani o'n yillik fitnani qarang mana o'n yillik janjalni bitta o'zlari shunday bosib yuboryaptilar <laughs> <laughs> hasan radyalloh haqiqatdan bu katta buyuk odamni ichida bu keyin odamlar <laughs> bu yerda u kishini xususan o'zlarini atbolari u kishiga yana keling jang qilaylik urushaylik deb o'tirgan joyda shuning uchun ham odamlar <laughs> u kishini malomat qilganda siz qo'rqdingiz <laughs> deganda aytganda u kishi u ajamni kallasi meni qo'limda edi deganlar urush degan odamimga urishishardi urushma degan odamga urushishmasdi deganlar lekin men musulmonlarni qonini o'ylab shu urushni tark qildim degan bilan urushishni ya'ni qo'rqqanimdan emas deganlar hatto odamlar u kishini ekan hasan roziyllohu anhu ya arol musliminderkan u kishiga qarab ey musulmonlarni orisiz siz or uyat chunki otangiz shuncha yil urushib kelgan odamlarga xalifalikni topshirib yubordingiz otangizni nohaq deganday qilib odamlar shunaqa fikrga boradiku to'g'rimi birdaniga ha ali nohaq bo'lgan ekanda mana oxiri o'g'li tan oldi deydi bo'lmasa nimaga de, o'g'li tan oldi deydi odamlarni gapiga qarab ish qiladigan bo'lmaydi lekin mana shunaqangi islohotchi odamlar shuning uchun ham mana shu gaplarni eshitsalar hasan roziyallohu anhu aytar ekanlar al nar deganlar yaxshi or bo'lsa o'sha or menga bo'laversin o'sha or do'zaxiylikdan yaxshi deganlar musulmonlarni qonini to'kib do'zaxiy bo'lib ketganimdan uyat sharmanda otangizni ishini davom ettirmadingiz otangiz qilmagan ishni qildingiz otangizni nohaqqa chiqarib qo'ydigiz desanglar ham or desanglar ham mana shu or xoyrunminor degan do'zaxdan yaxshi shu or musulmonlarni qoni to'kilib do'zaxiy bo'lishdan deganlar haqiqatdan bu uchun katta hikmat kerak odamda bunaqangi ahmoq johillarni xususan yana o'zizni muxlisiz bo'lib yurgan shunaqangi shovvozlarni gapiga parvo qilmay ha men shunaqaman deb inson bilganini qilish uchun katta insonda halimlik kerak chunki odatda o'shanaqangi shovoz muxlislar qo'ymaydida odamni e to'xtamang zo'rsiz siz unday qilmang bunday qiling deb ana shunda o'shalarni gapiga kirmay raqib tomonga insof qilish adolat qilish katta mardlik bu ya'ni ana shunday qilolganlar olganlar shuning uchn rasulloh salllohualayhi vasallam bu kishini maqtaganlar yaxshi ko'rib mana bu boshliq bu u o'g'lim deganlar ummatni ikki toifasini o'rtasini olloh isloh qiladi hattoki husayn hasan roziyallohu anhuga husayn ukalari qarshi chiqqan otamizni siz No, uh, noto'g'ri qilgan degan xulosani berib qo'yapsiz bu issiz bilan hozir degan hasan roziyallohu anhu husayinga qarab nasihat qilib ketganlar ey uka degan meni dadam ali rasululloh vafot etgandan bu xalifalikka o'zi umidi bor edi degan lekin nasib qilmadi rostdan mana abu bakr abubakr siyratlarida abu bakr rasululloh vafot etganlaridan abu bakr xalifa bo'lishidan avval birdaniga abbos bilan ali ekallari ko'rishib ali alini abbos jo'natmoqchi bo'lgan rasulullohni oldiga bor sen rasulullohdan so'rachi senga qolarmikan xalifalik deb ali roziyallohu rozhu rostdan umidlari bo'lgan so'ramayman qolsa qolsin bo'lmasam yo'q desalar hozir keyin qaytib bizga hech kim bermay qo'yadi deganlarda bormaganlar hasan aytganlarki ey uka degan husaynga qarab bu narsani otamiz rasulullohni vafotidan beri umid qilgan lekin nasib qilmadi abu bakrga e ketdi deganlar abu bakrdan keyin men bo'lsam kerak deb umid qilgandi lekin umarga ketdi deganlar umardan keyin umar oltita shuro ahlini tayinlab ketganda o'sha oltita shuro ahlining ichida ali roziyallohu anhu ham bor edilar oxiri kimga taqaldi borib usmon bilan aliga taqaldi roziyallohu anhuularga o'shanda otamiz umuman shubha qilmagandi bo'ldi men o'zi xalifa bo'ldim deb o'ylagandi lekin yana nasib qilmad degan usmonga ge ketdi deganlar ha usmondan keyin endi bo'ldi menga keldi desa o'sha ham nasib qilmadi ko'rdingku deganlar 5 yil otamiz xalifa bo'lgan bilan 5 yil kun ko'rmadi otamiz degan uks o'z hech bu buyoqdan boshqalar havorijlar hech nasib qilmadi baribir ham degan besh yil xalifa bo'lgan bilan endi menga yoki senga nasib qiladimi bu degan hikmatni ko'ryapsizmi mana qarang biz ahli bayt degan olloh hech qachon bizga dunyo bilan oxirat jamlamaydi deganlar bu narsa rasulullohni haqiqatdan bashoratlari hadisda aytib qo'yganlar inna ahli bayt lam lana dunya qo'yganlarolloh bizga ahli baytga dunyoni ravo ko'rmaydi hech qachon deganlar deganlar <lâ> hasan roziyallohu anhu olloh ahli bayt hech qachon nubuvat bilan xalifalikni jamlamaydi ya'ni ham payg'ambarni zurriyoti ham xalifa bo'lmaydi hech qachon illoki bu, bu mahdiyda jamlanadi ana yani, shu ishlari uchun hasan roziyallohu anhuni shunaqangi katta jonbozlik ko'rsatgani uchun voz kecha olib olloh uchun degan hadisga asosan kim olloh uchun bir narsani tak qilsa olloh undan yaxshisini unga beradi degan hadisga asosan olloh hasan roziyallohu anhuni zurriyotdan chiqqan mahdiydagina ham payg'ambarni zurriyotlik va ham xalifalikni jamlaydi jamlaganda ham shunday jamlaydiki kerak bo'lsa o'sha umaviylar ham boshqalar ham havas qiladigan darajada jamlaydi umaviylar xalifa bo'lib qayerda egalladi nima qildi qarang hop xalifa bo'lib futholar qilishdi işte, bu yog'i ispaniyagacha bu yog'i mana xitoygacha bizn yurtlargacha borishdi işte. lekin mahdiy qiyomatdan avval kelib halifa bo'lganda yer yuziga halifa bo'ladi yer yuzi tamomiy ya'ni shunaqangi halifalikki dajjolni o'ldiradi u zamonda iso ibn maryam bilan birga bo'lishadi iso ibn maryamga imom o'tadi bunaqa sharaf umaviylarga ham boshqasiga ham nasib qilmagan demak mana kim bir narsani olloh uchun tark qilsa alloh albatta yaxshisini beradi unga sharaflirog'ini beradi kerak bo'lsa hasan roziyallohu anhu xullas ukasi husaynga ana shunday deb nasihat qilganlar men seni hech ko'rmayin meni vafotimdan keyin ba'zi kufani basrani shovvozlari chiqib seni po'sh po'shlasa ularni oldiga tushib olib boshliq bo'lib yana urushib yurma musulmonlar bilan deganlar lekin afsuski husayn roziyallohu anhu baribir shunday qilganlar urushganlar endi ollohni taqdiri bu akalari hasan ana shu narsani ogohlantirib ketgan bo'lganlar sen muxlislaringga aldanma degan endi men buni o'zimizn tilda aytayapman muxlis deb o'sha kufani basrani yigitlariga aldanma deganlar chunki o'shalar push pushlab olib chiqqan husayn roziyallohu anhu anhuy siz zo'rsiz siz haqlisiz xalifalikka siz amirsiz siz undaysiz bundaysiz deb olib chiqib keyin tundari bo'lib qochgan hammasi oxiri qatl bo'lganlar o'sha yerda husain roziyallohu o'tamiz hali inshaalloh qissalarida mana shu narsalarni bilganlarda hasan roziyallohu anhu xullas aytmoqchimanki rasulullohni mana bashoratlari tasdig'ini topdi mening bu o'g'lim said deganlar olloh ummatdan musulmonlardan ikkita buyuk toifani o'rtasini u bilan isloh qilsa deganlar mana shuda shiyalarga ham raddiya bor shiyalarni muxolifi bo'lgan nosibiylar deyiladi a so'kaydigan toifalar o'shalarga ham raddiyalar bor chunki rasululloh ana shu hasan isloh qilgan ummatni ikki toifasini ikkalasini ham mo'minlardan deganlar man minal mo'minin tushunyapsizmi to'g'ri bir biridan ko'ra haqliroq ali haqiqatga yaqinroq lekin ikkala toifani ham rasululloh minal mo'minin deganlar mo'minlardan ikki buyuk toifani o'rtasini olloh bu bilan isloh qiladi dedilar dedilarrasululloh sallallohu alayhi vasalam hasan roziyallohu anu rasululloh alllohu alayhi vasallamni g'azotlarida birontasida ishtirok etmaganlar chunki yoshlari kichkina bo'lgan 3 yosh bo'lganlar mana hijrat 3-chi yilida tug'ilganlar ho rasulullohni vafotlari demak 8 yoshga bormagan bo'lganlar hali hijrat 3-chi yilda tug'ilganlardan keyin 8 yosh b qaysi jihodda ishtirok etsinlar u va rasululloh salallohu alayhi vasallam vafot etganlarida yetti yoshdan o'tganda hali sakkiz yoshga bormagandilar ya'ni umar roziyallohu anhuanu baytul moldan oylik chiqarganda musulmonlarga o'shanda yk o'tdikku ahli badrga katta oylik berganlar umar roziyallohu anhu lekin shunda hasan roziyallohu anhu ham ahli badr bo'lmasada ahli badrlar oyligiga qo'shganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallamning makonatlari uchun rasululloh nabiralari rasululloh yaxshi ko'rdilr bunidb umar anhu o'zlari ham yaxshi ko'rganlar abu abuak roziyahu ham qattiq yaxshi ko'rganlar rivoyatda keladi rasululloh vafotidan keyin abubakr hasanni yelkasida ko'tarib yurar ekan rasululloh ko'targan men ko'tarmaymanmi deb shabihum bin nabiy deb laysa shabiham bi ali deb erkalatib ko'tarib yurar ekan bu payg'ambarimizga o'xshaydi bu aliga o'xshamaydi bu deb erkalatib bakr roziyallohu anhu hasani yelkasida ko'tarib yurganlar umar roziyallohu anhu ham u keyin mana qattiq e'tibor qilganlar suing uchun ham ahli badrdan bo'lmasalarda ahli badr oyligini chiqarib berganlar <laughs> hasan roziyallohu anhuga va u kishi usmon roziyallohu anhuni himoya qilganlar ichida katta jonbozlik ko'rsatganlar juda katta yaxshi xizmat qilganlar ichidan safidan u kishi ya'ni mana o'tdik usmon rozyallohanu hovlisini qamalga olib olganda havorijlar u kishi turib eshikni oldida kaltaklanib bo'lsa ham himoya qildilarku usmon roziyallohu anhu bu voqealar hijriy o'ttiz beshinchi yillarda bo'lgan bo'lsa o'shanda endi demak hasan roziyallohu anhu o'ttiz yoshdan oshgan bo'lganlarda navqiron yigit bo'lganlar o'shanda usmon roziyallohu anhuni himoya qilganlar mana eshiklarini oldida turib hatto usmon o'zlari qaytarib yuborganlar otang sendan xavotir olyapti bor otangni oldiga meni himoya qilma deb usmon rozii o'zlari haydab yuborganlar turma meni eshigimni oldida deb rahmlari kelganda endi meni deb bir korxon bo'lmasin senga deb rahmlari kelgan usmon qachonki ali roziyallohu anhuga bayat berilganda u kishi hasan roziyallohu anhu ali bilan hamma g'azotlarda birga ishtirok etdi g'azot emas endi o'sha janglarda ya'ni g'azot demaymiz uni g'azot deb chunki kofirlarga qilingan jang aytilinadi hamma janglarda ishtirok etgan siffinda boshqada yommiljamal kunida hammasida ishtirok etganlar ali roziyallohu anhu qatl bo'lganlaridan keyin otalarining shiyalari shiya deganda buozi ma' shiyalarni nazarda tutilmayapti de, jamoat degan de, de, narsani nazarda tyadi otalarining jamoatlari u kishining bayatiga ijmo qildilar va u kishini hasan roziyallohu anhuni farzandlari juda ko'p xilma xil onalardan ya'ni sanog'i yo'q xotinlarini u kishini husayn roziyalohu anhuni ham shunday deyilgan hasan ham mitlaxon deyilgan uylanaveradi taloq qilaveradi uylanaveradi taloq qilaveradi bu o'yinchoq qilishdan emas u kishiga qizini taklif qiladiganlar juda yam ko'p bo'lgan hattoki ali roziyalohu anhu chiqib odamlarga aytgan kufalilarga ey ahli kufa bunga qiz bermanglar bo'ldi degan bu hammani qizini olib yotib taloq qilib yotib taloq qilib tashlab ketyapti hammani degan hasan ya'ni qiz bermanglar boshqa bunga degan odamlar aytishganki kufada qanaqa qiz bo'lsa bizdan so'rasin beraveramiz mayli taloq qilsa ham degan chunki rasulullohni nasli bilan qorishib qolishlikni istagan odamlar shuin uchun hamma qizini taklif qilib turgan endi to'rttadan oshiq xotin olib bo'lmaydiku to'g'rimi shuning uchun bir hafta o'n kundan ko'p yashamagan bitta xotin bilan deyishgan illo ba'zi xotinlarini juda qattiq yaxshi ko'rgan doim yonida olib turgan qolganlarini almashtiravergan mana bir bir kecha bir xotini bilan yangi xotin olganda tomda yotgan ekan degan tomda uxlaganda uyg'onib qarasalar xotini ro'molini husayn hasanni oyog'iga boglab qo'yibdi o'zni oyog'i bilan qo'shib degan xotini ajablanib hasan uyg'onib nimaga oyog'imni oyog'ingga bog'lab qo'yding ro'moling bilan deganda de, aytganki xotini mana tomda yotibmiz hozir siz dumalab tushib ketsangiz sizdan keyin men yashab nima qilaman men ham sizga qo'shib tushib ketib o'lay dedim diken, deganlar xotini eri tushib ketibdi xotinini ko'zi qayda ekan deyishmasin degan odamlar o'lsak birga o'laylik degan yashasak birga yashaylik deb bog'lab qo'ydimda degan shundan keyin shu xotinni juda qattiq yaxshi ko'rib qolgan degan doim olib yurar ekan shu xotinini deyilgan va uni ham taloq qilgan oxiri baribir deyishgan xullas odamlar u kishiga qizini taklif qilganlar shunaqa rasulullohni nasli bilan qorishishni istaganlar juda judayam ko'p bo'lgan hamma shu uchun hech qachon u kishiga bu narsani ayb deb bilmagan xotin olib xotin qo'yishlikni bu o'yin qilish uchun emas balki o'sha odamlarni istagi uchun nima qilish kerak endi to'rttadan oshiq xotin olish mumkin emasku iloji yo'q 'shu bittasini olib bir vaqt yashab taloq qilib lekin qiziq joyi qanaqa xotin olgan bo'lsalar hammasi yig'lab taloq bo'ladi degan birontasi norozi bo'lib taloq bo'lmasdi u kishda degan chunki xulqi u kishini xilqati ko'rinishi qaysi xotin endi undan ajralgisi keladi qanaqa xotin olsalar qaysi xotin bo'lsin haligi ajralishdan qo'rqardi degan u kishidan lekin baribir endi ommani manfaati xoslarni manfaatidan ustun deyilnadiyu yig'lasa ham xotinlari ko'pini taloq qilib uylanaverganlar endi joriy ar saog bo'lmagan cho'rilarni ya'ni chunki uni o'zi cheklovi yo'q ham cho'rilarni shundan butun dunyoga ahli bayt tarqab ketganda hammaga qarasangiz masalan ahli baytman deb yuradi o'zimizdakilar ham mana mavron nahli o'lkalarida ko'pchilik o'zini ahli baytdanmiz eshonlarmiz deb yuradi bo'lishi mumkin hech kim uni bir inkor qilolmaydi ham lekin dalil kerak bu narsaga hattoki afrika davlatlariga qarasangiz ham o'zini ahli baytdanman deb yuradi qop qora odamlar ham bo'lsa ham mana yevropalarda ham hatto qarasangiz ba'zilar o'zi sap sariq sap sariq odamlar ahli baytdanman deb yurad bo'lishi mumkin har xil xotinlarga uylanganlar u kishi lekin endi vafotlarida u kishini hozir keltirma bu yerda vafot etganlarida zaharlab o'ldirilganlar hasan roziya aslida u kishi tinmay zaharlangan lekin hech zahar ta'sir qilmas ekan kim zaharlagan desa ba'zilar aytganki uni zaharlaganlar umaviylar deyishgan ya'ni morozui atbolari u kishini zaharlaganlar ba'zia aytganki xotinlari ana yani shu olib qo'yaverganlaridan olib qo'yaverganlaridan ba'zi xotinlari alamidan shunday qilgan degan ba'zi bir ahmoqroq ayollar bo'lganda endi shunaqa alamidan shunday qilgan degan hech ta'sir qilmasekan shuncha zaharlashgan hech ta'sir qilmagan lekin oxiri alloh shu vafot etishlarini taqdir qilgan kun kelganda o'sha işte zaharlardan bir zahar ta'sir qilib bir ovqat yeganlarida zaharlanib vafot etganlar husayn oldilariga kirib u kishini yoli so'ragan kim zaharladi sizni ayting deganda de. halimligini qarangda de, de. u kishini aytganlar e ukam nima qilasan shu dunyoda to'polon qilib deganlar men zaharlangan bo'lsam o'lishim kerak edi o'lyapman olloh huzurida jazo biz bergan jazodan kattaroq deganlar aytmay o'lib ketgan qarang ayting deb qo'ymagan husayn hozir o'ldiraman uni ayting kim zaharladi sizni degan aytmagan o'shu o'zlarii bir sirni go'rga olib ketganlar ba'zi tarixchilar bu yerda keltiradi bir xotinlari bo'lgan ekan deyiladi bu buyoqda yazid m o'sha xotinga maktub yozgan ekan deyiladi e, agar hasanni o'ldirsang men o'zim senga uylanaman xalifani xotini bo'lib yurasan deb maktub yozgan keyin haligi xotin shu xalifani xotini bo'lishga uchib zaharlagan degan keyin hasan roziyallohu anhuni o'ldirgandan keyin zaharlab xotin keyin nimaga maktub yozgan yazidi mga mana men erim hasanni o'ldirdim zaharlab endi uylanasanmi menga deganda yazi naoya haligi shohida yursa bargida yuradigan odam bo'lganda u ham aytganki hasandek erini o'ldirgan posqa ayolga men qanday ishonaman degan olloh hasanga ravo ko'rmadi seni biz ham o'zimizga seni ravo ko'rmaymiz degan xor bo'lib qolib ketgan shundan keyin lekin bu rivoyat sahih emas deyishgan chunki mana yuqoridagi rivoyat sahiyroq hasan roziyallohu anhudan ukalari husan husayn qancha yalinib so'rasa <laughs> ham kimsiz sizni zaharladi deb aytmay o'lib ketganlar endi kim topdi bu xotini zaharlaganini u kishini yoki yazidinmoya zaharlaganini bu noaniq narsa bu o'sha shiyalardan to'qilgan bo'lishi ham mumkin mumkinu ks naslini yomon ko'rsatish uchun sahiy emas xullas bu narsa ammo zaharlanib o'lganlari sahih xotinni zaharlab o'ldirdi degani u sahih emas ya'ni o'sha ibn h bedoyon nihoya kitobida aytganlar ya'ni sahih emas u xotini zaharlab o'ldirdi degan narsa kim bo'lsa ham zaharlagan xullas